Qaranglar. Ko'ryapsizlarmi? Ko'rdinglarmi? Kim mana shunaqa eksperiment qila oladi? Subutdagi okalar, hormanglar, bizaga smart zamokchilarga vызов tashlabsizlar. Ko'rdim eksperimentinglar doda, lekin ja unaqa kam qila oladi deb yubormanglar, okalar. O'ziga yarasha bizada ham volklar bor Toshkentda. Eksperimentni oppoq dodasi. Mana bunaqa bo'ladi, okalar, ko'ringlar. Aktivniy ximiyani olasizlarda, yaxshilab turib buni sepadi. Go'shtni ayash kerak emas, uni mazza qilib yuvish kerak buni. Shunda oladida, karcher высокий давлениeni yoqib turib, olib bundoq yuvish kerak buni yaxshilab turib. Ana endi ishlatishni tomosha qilinglar. Ko'rasizlar, mana qulfladim, yopildi. Ekranlarni ishlatib ko'ramiz mana. Ko'rasizlar, tuya yondi, bo'ldi. Hozir свет katta xira ko'rinmayapti. А так, mana полноценно ishlab turibdi полный. Ko'rasizlar. Eksperiment mana shunaqa bo'ladi, o'g'lim. Sizlarga eksperiment kerakmidi? Ko'rasizlar, морозилка mizda -20 gradusgacha tushgan. Kichkina akvariumcha yasab, ichiga solib qo'ydik, bir sutka морозилка da turdi. Mana ishlashini tomosha qilinglar. Eksperiment degan mana shunaqa bo'ladi. Sizlarga yana eksperiment kerakmi? Дальше tomosha qilinglar. Здравствуйте, мой господин. Ilon keldi. Eksperiment qilishda davom etamiz. Ko'rdinglar, nomiga sigareta tutuniga ham datchigimizni ishlab, eshikni avtomatik ochib berdi. Sizlar ham xonadoningizda ham agar Xudo saqlasin tutun chiqadigan bo'lsa, eshiginglarni avtomatik ochib beradi. Yana eng qizig'i, bu smart zamokimizda Tuyadagi o'sha умный дом sistemasiga integratsiya qilingan. Ya'ni mana bu qo'yilgan smart выключатель larimizni ham zamokni o'zi ko'rib, sizni ko'rib, aynan mana shu свет larni hammasini yoqadi. Kechasi xohlagan paytinglarga o'zinglar ssenariy belgilab qo'yasizlar. Haftani qaysi kuni ishlasin, qaysi kuni dam olsin va soat nechida ishlash kerak. Undan tashqari, bu hamma chiroqlardan tashqari, xohlasanglar konditsionerlarni, televizorlarni hammasini o'chirib yoqib beradi. Undan tashqari увлажнитель deysizlarmi, kompyuter deysizlarmi, любой kerak bo'lsa теплый пол larni ham hammasini ishga tushirib beradi. Даже boru, agar sizlarda mana RGB lenta tortilgan bo'lsa ham, zamokka o'zi komanda beradi sizga yoqadigan rangga. Uni siz oldindan o'zingiz ssenariyga kirib belgilab qo'yasiz. Haftani shu kuni, masalan, розовый bo'lsin, yashil bo'lsin, zamok sizni ko'rdim, bo'ldi, rangini o'zgartiraveradi. Алиса, открой дверь. Алиса, закрой дверь.